Assalomu alaykum azizlar. Mana bugun 14 iyun 2025-yil. Qurilish boshladik. Buyog'i eni 9 metr. Buyog'i 12 yu 13 metr. 13 metr. Buyog'i 13 metr. 4 ga 8, 4 ga 4, 4 ga 4, 4 ga 4, 4 ga 4. Xo'sh. Ikki etaj bo'ladi. Betonlari podushkalik. Mana yerdan lestnitsa bo'ladi, yuqoriga chiqadigan. Yuqorida ikkita zal, bitta xona bo'ladi. Shunaqa. Usti plita bilan bostiriladi. Bu yeri yarim tag'ish bilan yopilgan. Shunaqa gaplar. Olib turibdi. Ha, o'g'iltoy mana. Video o'tirman. Ana shunaqa. Mana shunaqa proyekt. Pastda 4 ta nima deydi? Yotoqxona, yuqorida ikkita mehmonxona, bitta yotoqxona balkoni bilan. Shunaqa azizlar.